Xo'sh, assalomu alaykum jigarlar. Bugun 7-oktyabr Euro USD ni kunlik time frame'da turibmiz. Bugungi yangiliklarni ko'radigan bo'lsak, bugun dollarga ham, yevroga ham qizil papkada hech qanaqa yangilik yo'q ekan. Ertaga FOMC yangiligimiz bor. Shuni ham hisobga olib, bugungi market tahlilimizni boshlaymiz. Xo'sh, demak, anchadan beri kutilgan hammamiz, bilmadim, hamma aytganmi yo'qmi, men aytgan o'sha market maker buy model bilan ichki kursiga borib, undan keyin market maker sell modeli bilan tashqi kursiga marketda yo'nalish olayotganini ko'rishimiz mumkin va e'tibor beradigan bo'lsanglar, birinchi candle, ikkinchi candle olayapti. Keyin uchinchi candle da, to'rtinchi candle olyapti va 5-6 candlelar pastga reversal olyapti. Ya'ni bu market maker modeli, ya'ni 2 marta ST short term high and long term high, ya'ni short term high and intermediate term high olyapti. Undan keyin reversal olinyapti marketda. Tepasini CRT deb olish mumkin, pastini ham CRT deb olish mumkin, kimdir PDL, PDH shunaqa ishlaydi deb olish mumkin, lekin originali shunaqa ishlaydi, ya'ni ichkidan tashqiga, tashqidan ichkiga. Ya'ni CRT qachon ishlaydi? Narx tashqini yechgandan keyin, например, ichkiga boradi, ichkini yechgandan keyin tashqiga boradi. Va yo'l-yo'lakay, например, yo'l-yo'lakay yana bitta candle tashagan bo'lsa, uni sweep qilib, keyin yana pastga yurishi, bu ham CRT, ya'ni buy tomon ketayotgan bo'lsa. Endi duch kelgan 3 ta candledan CRT olib ketilavermaydi. Aniq ichki tashqi kursida buy'si bo'lish kerak marketda. Okey, mentorship bo'lib ketyapti faqat. Kunlik time frame ko'radigan bo'lsak, 164-71 zonasiga narxda yetkazilishini kutishimiz mumkin. Va 1 soatlik time frame ga o'sha 164-71 zonasi, ya'ni buy'si tomon struktura oqtarib ko'rsak bo'ladi 1 soatlik time frame da. Agar struktura bo'lsa, PDR zona oqtarib pozitsiya qarasak bo'ladi bugunga, например. 1 soatlik time frame ga tushadigan bo'lsa, jigarlar 1 soatlik time frame ga e'tibor berasizlar. Bitta nima deydi? O'zimizga insight bo'lib qoladi, balki kimgadir foydali bo'lib qolar. E'tibor beringlar. Narx market maker buy modeli bilan chiqib, PDR zonada market maker sell modeli qanaqa shaklda, ya'ni bo'layapti degan savolga. Misol uchun, birinchi mana ikkita candle, bu kunlik time frame dagi bitta candle, to'g'rimi? Mana kunlik time frame dagi ikkinchi candle, mana uchinchi candle, endi bu to'rtinchi candle, keyin 5-6, to'g'rimi? Demak, bizda o'sha birinchi kelgan candle'larni yechilyapti. O'sha candle'lar yechilgandan keyin meta MSS bo'lyapti-da, biz bir marta sell qaradik shetdan, take profit olib chiqib ketdik, например, to'g'rimi? Va e'tibor bersanglar, undan keyin narx bunaqa shaklda tepaga ketyapti. Buni undan keyingi kun yana ko'tarilib, yechib, undan keyin pastga qarab tushib ketyapti. Deylik, bitta narsa bor, ya'ni bunaqa ko'rinishni ko'rganlar hamma o'sha buy, tamom, mana taraf olinadi, bir narsalar deyotgan bo'lishi mumkin, lekin bu kungi candle nimaga baqa ketyapti degan savolga o'sha kundagi o'tgan kunni high'ni yechgani, ya'ni bitta boy ko'rdi-yu, bitta candle'da bir daqiqa. Bitta candle'da ikkinchi kunlik candle chiqib yechgani ketyapti. Tushunyapsizlar? Ya'ni mana shunaqa ko'rinishda yechib bersa, sweep qilib bersa, undan keyin 1 soatlik time frame da mana yechilgandan keyin mayda MSS bo'lyapti-da, undan keyin PDR zonadan reversal olib ketyapti market. To'g'rimi? Manual kursiga TP qo'yganlar, например, manu atrofda kirib olganlar. No timing da bo'ldi, lekin misol uchun deyapman. Shunaqa gaplar. PDL, PDH ham shunaqa ishlaydi, CRT ham shunaqa ishlaydi, ya'ni liquidity yechiladi, 1 soatlik MSS bo'ladi, ketadi shu bilan. Bugungi price action'ni ko'radigan bo'lsak, yaqinlashtiraylik shu joyni. Bugungi price action'ni ko'radigan bo'lsak, mana zonada soat necha ekan? New York vaqti bilan soat 11:00 da, o'sha kechagi kunda 11:00 da, obedga yaqin. Bizda kech payt bo'ladi. New York Hills tugagan vaqti bo'lar ekan. Shetdan o'sha market maker sell modeli
boshlandi. Ya'ni bizda minimum maksimum katta range bo'lib ketgan. O'sha range'da PDR zonasi qaysi biri bo'lishi kerak edi degan savolga, например, premium discount tortadigan bo'lsa, например, shetda premium bo'lsa, o'sha premium zonadan o'zimizga PDR lar, IFVG lar, bir narsalar, METdagi FVG lar, narsalar oqtarib, shetdan model qilsak bo'lardi, lekin o'sha no timing o'tib ketdi. New York Hill Zone out bo'ldi. Shu bilan qiziq bo'lmay qoldi u joy. Lekin e'tibor bersanglar, birinchi kelgan shu IFVG ga birinchi kelgan short term candle yechilyapti. Undan keyin short term candle, intermediate term candle bilan mano zonada yana bir marta sweep bo'lyapti-da. Undan keyin mano candle, sweep qilgan candle hayini 4 soat, 5 soat davomida o'tib keta olmayapti. Hatto bitta candle bunaqasiga chiqib, keyin qaytib hurmat qilib beraman demayapti. Nimaga? Chunki mano yechgan high kuchli high, shu sababli yecholmayapti candle. Bu MMXM если что. Xullas, undan keyin o'sha market maker sell model bilan pozitsiya pastga qarab price action ketyapti. Va e'tibor bersanglar, bugun soat midnight arafasida shu zonada breaker blokimiz bor ekan, to'g'rimi? Breaker blok bir ajoyib joy ekan, lekin u setup oqtaradigan joy emas u. Shu breaker blokka birinchi kelgan candle, ikkinchi candle tozalab Osiyo paytda keyin yana pastga qarab tushib ketish bo'ldi, to'g'rimi? Pastga qarab tushib ketish bo'ldi. Endi bizda o'sha kill zonelar ochildi, ya'ni London, undan keyin New York kill zone ochiladi. Например, 2 da, mana 3:00 da London candle bo'lsa, open candle bo'lsa, undan keyin 4, undan keyin 5. Xo'sh, undan keyin 5:55-6 ga yaqin London out bo'ladigan bo'lsa, keyin overlap o'tib ketamiz. Ya'ni London oxirida balki shunaqa sweep bo'lar. Shunaqa sweep bo'lib uzr men bor. Shunaqa sweep bo'lib, keyingi candle ichki kursilarga qaytar balki. Ichki kursilarga qaytish bo'lsa, keyin New Yorkda market maker model bilan yana pastga tushib ketib, sell qarab ko'rarmiz. Bu biron nima deyish qiyin, chunki bu hafta ham ko'p tendensiv yangiliklar bo'lyapti. Bozor unchalik bo'ysunmasdan harakat qilyapti. E'tibor bersanglar, tushib, chiqib shunaqa shaklda yuribdi. Shuning uchun ham agar New York gacham, ya'ni overlapda shu IFVG ga narx yetib borsa, mitigation blokimizga, например, shu zonalardan balki sell qarab ko'rsa model bo'lib qolar. 5 minutlik time frame ga tushib, shu IFVG gacham o'zi market holatini ko'radigan bo'lsa, e'tibor bersanglar, Osiyo haylariga teyilmadi. Narx puls bilan pastga tushib kelyapti. Например, mana zonadagi minimum nuqtani balki yechib, sweep qilib, undan keyin qanaqadir MSS bilan ichkariga yurish bo'ladigan bo'lsa, narxda konsolidatsiya ko'radigan bo'lsa va New York tozalab konsolidatsiyani shu zonalarda balki S&P lar bo'lar. Undan keyin MSS bo'ladigan bo'lsa, biz New Yorkda sell pozitsiya qarab ko'rsak bo'ladi. Shu 165.18 yoki 164.55 yoki o'zini liquidity pool'igacha sell pozitsiyalar qarab ko'rsak bo'ladi. Qisqasi, New Yorkka yaqin birorta qanaqadir ideya bo'lishi mumkin. Hatto hozirgi bozorda holatida bizda o'sha PDR zonalarga narx yetishini kutishimiz kerak. Shu zonalarda balki S&P lar bo'lsa, qanaqadir kimdirlar misoli MSS lardan keyin buy ga qiziqib ko'rar. Lekin o'sha bunaqa holatda juda xavfli, chunki bozorda 1 soatlik time frame da, например, PDR zonasigacha, ya'ni ichki kursigacha buy kiramizku, to'g'rimi? 5 minutlikda agar buy kiradigan bo'lsa, ya'ni daily IFVG ga yoki FVG ga, u bu xullas ichki kursiga qisqa qilib aytganda 1 soatlik time frame da chiroyli order flow bo'lgani yo'q, например, ya'ni maksimum, minimum shunaqa shakldagi chiroyli order flowlar bo'lib kelmayapmiz. Biz anu uzoq order flow bilan narx chiqib, keyin puls tushib, chiqib, tushib shunaqa yurganimiz uchun biasga qarama-qarshi ichki kursini target qilib buy qiziqib ko'rish juda xavfli deb ko'ryapman shaxsan men. Shu IFVG gacha agar manipulyatsiya qilsa, kun davomida narx shu IFVG gacha borib bersa, keyin shetdan balki sell qarab ko'ramiz. Men o'zi pozitsiyam bor, hozir ekranda chiqadi. Men atrofdan kirganman. Turtle suplar yechilgandan keyin shu puls candle chiqib, yechib, undan keyin qaytganda men o'sha metlardan kirib olganman.
Shu bilan hozir swing pozitsiya, take profitim 164 55 zonada, stop lossim mana zonaga qo'yib kirgan edim. O'sha highga hozir aytdimmi yo'qmi? Va bez ubitkada turibdi narx, anaqa pozitsiya. Hozir ekranda chiqadi MetaTrader'da, bundan oldin chiqqandir balki. Shunaqa. Yo'l aka day trade uchun pozitsiya bo'ladigan bo'lsa, yana qiziqib ko'ramiz jigarlar. Kuninglar yaxshi o'tsin. Update bo'ladigan bo'lsa, kanalga qo'yaman. Обязательно kanalga qo'yaman. Agar setup bo'ladigan bo'lsa, charchamanglar, salomat bo'linglar.